siz bilan biz ham qayerlarga borib musofirchiliklarda yurib safarlarga borsak ham lekin vatanimizga yetmaydi. Qaytib kelganda vatanni hididan shunday hidlab turib oh deysiz. Shuning ham oh mana vatanim bu degan ashula aytilgandi. Vatanni hidiga, vatanni yer zaminiga, bu kulcha nonlarni hidiga, odamlarimizni istarasini issiqligiga, salomga ali olishlariga hech qaysi bir yurt yetmaydi. Bizning xalqimizdagi xalq yo'q. Keling, o'g'illarga keling, chaqiramiz deydi. Yo'q. Ha, sizlarnikilar shu yerda deydi. Ha, mayli. Musofirchilikda ko'pchilik yuradi-yu, lekin vatanni qo'msaydi, onani qo'msaydi. Shuning uchun ham vatan deb alohida aytilmaydi, ona vatan deyiladi. Musofir yigitlar menga xat yozishibdi. Onamizni juda sog'inganmiz. Onamizga atab xat yozganmiz. Shuni onamizga jo'natib o'qitishga yuragimiz bardosh bermayapti. Siz bizni yozganlarimizni o'qib bering deb jo'natishgan edi. Mana endi o'qib bu xatni yotam olib oldim. Musofir yigit yozibdi onasiga. Onamga xat yozsam yozolmayapman. Ko'z yoshim yozganlarim yuvib ketyapti. Musofir do'stlarim chidolmayapman. Onamni juda ham ko'rgim kelyapti. Pul ishqida dunyo kezyapmiz. Bir mushtifar bizni uyda kutyapti. Ba'zan yig'lab, ba'zan kulyapmiz. Onamni juda ham ko'rgim kelyapti. Ba'zan ishdan kech kelgan mahal yo uyg'onsak erta tong sahar kim bizni onadek kutib olyapti. Men onamni juda ham ko'rgim kelyapti. Men onamni juda sog'indim, sog'inchdan ko'z yoshim daryo bo'lyapti. O'zimcha yig'lab biroz ovundim. Onamni juda ham ko'rgim kelyapti. Onamla o'tgan har onni sog'indim. Har kunni, har tongni sog'indim. Onam yopgan kulcha nonni sog'indim. Onamni juda ham ko'rgim kelyapti. Bag'rimga qattiq bosib sizni, ona sizni, sizga dardim aytgim kelyapti. Onajon, kechiring bizni. Sizni juda ham ko'rgim kelyapti. Xat yozsam yozolmayapman. Ko'z yoshim yozganim yuvib ketyapti. Musofir do'stlarim chidolmayapman. Ah onajon men onamni juda ko'rgim kelyapti. Musofir do'stlarim chidolmayapman. Ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti. Pul ishqida dunyo kezyapmiz. Mushtipar bizni uyda kutyapti. Ba'zan yig'lab, ba'zan kulyapmiz. Ah onajon, men sizni juda ko'rgim kelyapti. Ba'zan yig'lab, ba'zan kulyapmiz. Ah onajon, men sizni juda ko'rgim kelyapti. Thank you.
bazan işten keç kelgan mahal yov uyg'onsak erta tong sahar ona canım tushlarimga kiryapti ah ona jon men sizni juda ko'rgim kelyapti ona canım tushlarimga kiryapti ah ona jon men sizni juda ko'rgim kelyapti esimda ajil bosgan yuzlari mehrdan porlagan mayus ko'zlari qulog'imda bolam degan so'zlari ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti qulog'imda bolam degan so'zlari ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti onamni juda yomon sog'indim sog'inchdan ko'z yoshim daryo bo'lyapti o'zimcha yig'lab biroz og'indim ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti o'zimcha yig'lab biroz og'indim ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti onamla o'tgan har ongni sog'indim har kunni har tongni sog'indim onam yopgan kulcha nonni sog'indim ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti onam yopgan kulcha nonni sog'indim ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti bag'rimga qattiq bosib sizni sizga dardlarimni aytgim kelyapti onajon kechiring bizni ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti onajon kechiring bizni ah onajon men sizni juda ko'rgim kelyapti